Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, talaba qizlarim. Mana bugun yana bir dars jarayonida ko'rishib turibmiz. Bugungi darsimizni yana sevimli san'atkorimiz Komin opamiz Ismoilova ijro etgan qo'shiqlardan birini bir ustida olib boramiz. Bu asosan birinchi kurs talabalarimizga dasturga kiritilgan To'lqin she'ri Orif Qosimov musiqasi. Bu qo'shiqni ijro etgan talabalarimiz ham, ijro etmoqchi bo'lgan talabalarimiz ham bor. Dasturlarga kiritgan talabalarimiz ham bor. Shularni e'tiborlariga havola qilamiz. Unda boshladik. Durdona gul. Men bog'larni sevaman, qishloqlarni sevaman. Chamanimga fayz bergan durdona gul, durdona, durdona gul, durdona. Chakangda yashnar yalya, har bir narsadan güzel, aşık ahli qo'shig'imizni uyda mustaqil ravishda o'zingizlar ijro qilishingiz mumkin qizlarim. Mana buni ham oddiy usullari. Mana o'zingizlarni shu ijodiylarni xuddi mana shu tarzda chiroyli qilib men bilan bemalol bog'lanib, menga ijro qilib berishingiz mumkin. Bu orqali men sizlarni o'sha ijroyilarga baho beraman va kamchiliklar bo'lsa birgalashib to'ldiramiz dars jarayonida. Mayli, keyingi darsda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.